Navruz Umum Xalq Bayramı arafasida Bektemir tumanida 3-chi sektor tomonidan milliy qadriyatlarimizni targ'ib etuvchi, yoshlarimizni martlik va jasurlikka undovchi milliy sport musobaqalari o'tkazildi. Unda arqon tortish, kurash kabi sport o'yinlari yoshlarga o'zgacha zavq ulasha oldi. Shuningdek, tuman yoshlarini sog'lom turmush tarziga chorlovchi ko'plab sport turlari bo'yicha ham musobaqalar tashkil etildi. Navruz Bayramı arafasida 3-chi sektor tashabbusi bilan bugun kunda mana 12 xil sport turi bo'yicha 16 yoshdan 30 yoshgacha bo'lgan yoshlarni sportga jalb qildik. Bunda voleybol, basketbol, stol tennis, futbol, mini futbol, arqon tortish, eski milliy urf-odatlarimizga kirgan milliy o'yinlarimizni tashkil qildik. Yoshlarni bayramga kayfiyat ulashish maqsadida ushbu o'yingohda 12 xil sport turlari bo'yicha musobaqalar tashkil qilindi hamda ularga esdalik sovg'alar berildi. Mahallalardan 30 yoshgacha bo'lgan minglab yoshlarni biriktira olgan sport musobaqalarida ishtirokchilar nafaqat g'olib bo'lishga intilishdi, balki o'zaro do'stlashish imkoniga ham ega bo'lishdi. Qizg'in musobaqalarda hattoki kattalar ham yoshlar bilan birgalikda o'yinlarga kirishib ketishdi. Bu esa o'z navbatida sportga qiziqayotgan yoshlarni yanada ruhlantirdi. Eslatib o'tamiz, bu kabi sport musobaqalari bayram arafasida barcha tumanlarda tashkil etilmoqda.